Mani aldab ketaman demagin, yar, mani jarimaga tortilasan, bilib qo'y, yuragimning sug'urtasi bor mani. Ay jana, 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 tarang qilma, ay jana, so'rab ko'r menga onang. Betex bu trading platforma. Unda siz o'z depozitingizga pul tashlab, tilla, neft, shunga o'xshagan katta kompaniyalarni aksiyalarini arzon paytda sotib olib, qimmat paytda sotasiz. Lekin ko'pchilik bozorda tushunmaydi. Shuning uchun ham Libertexning copy trading ilovasidan foydalangani yaxshi. Qanday ishlaydi u? Libertex Social Copy Trading ilovasini yuklab olasiz va hisob ochasiz. iOS, Androidda yuklab olish mutlaqo bepul va ro'yxatdan o'tasiz. Keyin hammasi juda ham oson. Siz professional treyderni tanlaysiz va uning bitimlarini avtomatik ravishda sizning hisobingizda takrorlanadi. U sotib oladi, sotadi, daromad qiladi va hammasi sizdagi hisobda nusxalanadi. Eng asosiysi, treyderni ham, riskni ham, summani ham o'zingiz tanlaysiz. Hammasi sizning nazoratingizda bo'ladi. Ro'yxatdan o'tish esa juda ham oson. Mana shu havola orqali ro'yxatdan o'ting.